Mana bemorimiz og'zidan qon oqib ketdi. Ya appendisi yorilgan bu og'zidan qon oqibdi. Doktorlar nimaga buni edi? Bilmadik, o'zimiz ham tashxis qo'ya olmaymiz, qiynalamiz. Manimcha vaksina olganimiz kerak. Vaksina, ha shu Xitoy vaksinasini olmang. Amerikanikini oling. Amerikaniki zo'r. Bu endi reklama bo'lib ketdi. Bu bemorimizga umuman aloqasi yo'q. Shopperga poq. Garmosh kam nima poq. Bemorimiz kallasi osilyapti. Arabada kallasi yo'q. Bemorimiz chotda bu kecha bu bemorlar tushimga kiradi. O, lunch nimadir o'sib ketib boribdi. Yerda o'pmoqchiman bemorimiz. A doktor, doktor, uni kallasini ko'tarib qo'ying. Qo'ylar og'zidan qon ketadi, arabani sog'lom.